Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notiq Uz kanalimizning muxlislari. E'tibor bering. Biz hozir vaqtdan unumli va o'rinli foydalanish uchun kitob mutolaasi bilan mashg'ul bo'lib ketamiz va sizga ham nimanidir aytish ilinjidamiz. Kitobni ko'rsatamiz. Bu o'qish kitobi 5-sinf uchun? 4-sinf. 4-sinf uchun. Uning ichidan bitta ibratli rivoyatnoma, hikoyat deymizmi, ertak deymizmi, eng muhimi unda haqiqat ipi bog'langan bo'ladi. Xo'p, qaysi yerda o'qiganimiz? Davlat deb nomlangan ekan. Diqqat bilan ifodalar o'qishga harakat qiladi. Labora Rahimboyeva, orqa tomonda o'tirgan Marjonani ko'rib turibsiz. U hozir eshitganlarini gapirib berishi va mazmunni aytib berishi mumkin. Çünkü ko'rganini, bilganini, o'qiganini, eshitganini chiroyli ravon qilib aytib bera olish mahorati nutqni talab etadi. Uning uchun esa so'z boyligiga ega bo'lish kerak, ko'p bilim sohibi bo'lish kerak. Marhamat, boshladik. Davlat. Qadim zamonda bir dehqon o'tgan ekan. Davlat dehqonning hovlisida bir necha yil yashabdi. Uning sharofatida dehqonning mol-u davlati juda ko'payib ketibdi. Dehqon mollarning son-sanog'ini, yerlarning tanobini, oltinlarning hisobini bilmas ekan. Bir kuni davlat dehqonning qoshiga kelib, "Bobo, dargohingizda ko'p yillab yurdim. Mening sharofatim bilan mol-u davlatingiz haddan ziyoda bo'ldi. Endi menga xursandlik bilan javob bersangiz, boshqa birovnikiga borsam", debdi. Dehqonning aqli shoshib, xushi boshidan uchibdi-yu, "Davlatjon, to'g'ri aytasan. Sendan ko'p bahramand bo'ldim. Beqiyos boylik orttirdim. Minnatdorman sendan. Lekin mendan nima yomonlik ko'rdingki, ketaman deyapsan? O'tinib so'rayman sendan. Ketmagin, huzurimda qolgin. Sensiz ahvolim nima bo'ladi? Zinhor ketma", deb yalinibdi. Xo'sh. Davlat: "Bobo, sizdan yomonlik ko'rganim yo'q. Siznikida ko'p turib qoldim. Boshqalarnikiga ham boray-da, ijozat bersangiz bo'lmaydi", debdi. Dovdirab qolgan dehqon: "Davlatjon, bir kun sabr qil. Men uydagilar bilan maslahatlashib olayin", debdi. Davlat bir kun kutadigan bo'libdi. Dehqon xotini, ikkala o'g'li, kelinlari yo'q qizini chaqirib yig'lab shunday debdi: "Endi holimiz xarob bo'ladi. Boshimizga musibat tushdi. Mol-u dunyomizdan bir pasda ayrilamiz. Davlat kambag'al bo'lib qolamiz, faqir qashoq bo'lib qolamiz", deb xavfsirayapti-da, ha? Davom et. "Davlat bizdan xafaga o'xshaydi. Ketaman", deb oyoq tibayapti. Yalinib yolvorganimizda ham ko'nmayapti. Endi nima qilamiz? Hammalari dehqonga qo'shilib yig'lashibdi. Kichkina kelini yig'lamabdi, ham xafa bo'lmabdi ham. "Otajon, yig'lamang. Qabigan chog'ingizda o'zingizni qiynamang. Davlat ketaman degan bo'lsa, xushnudlik bilan javob bering. Mayli, ketsin. Buning uchun g'am yemang", debdi qaynotasiga. Kelinning gapini eshitib, hamma hayron bo'libdi. "Kelin posha, nimaga bundoq deyapsiz? Davlat ketsa nima qilamiz?" debdi dehqon. "Ota, ilojimiz qancha? Davlat ketsa ketaversin. Siz oyim bilan duo qilib o'tirasiz. Biz hammamiz mehnat qilamiz. Ekin ekamiz, mol boqamiz, meva teramiz. Hayotimiz yomon bo'lmaydi", debdi kelin. Kelinning bu gaplari dehqonning ko'ngliga taskin beribdi. Ertalab turib, hovliga chiqibdi. Davlat hali ham mehmonxonaning eshigi yonida dehqonni kutib turgan ekan. "Assalomu alaykum, bobo. Endi menga ruxsat berasizmi?" deb so'radi u. Dehqon xo'rsinib qo'ydi-yu, gap boshladi.
Davlatjon, hammamiz maslahatlashib, senga ruxsat beradigan bo'ldik. O'g'illarim, qizim, xotinim, kelinlarim davlat ketadigan bo'lsa, mayli, javob bering. O'zimiz bir yoqadan bosh chiqarib, ahil bo'lib mehnat qilamiz. Mol u davlat bo'lsa, kelaveradi, dedilar. Davlat bir pas mayuslanib turdi-da, so'ng kulib, "Bobo, men so'zimni qaytib oldim. Hech qayerga ketmayman. Shu yerda qolaman. Men xursand bo'lib, ahil yashaydigan xonadonni yaxshi ko'raman. Inoqlik qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerdaman." debdi. Shunday qilib, davlat dehqonning xonadonida umrbod qolgan ekan. Xo'p, yaxshi. Endi mana o'qish kitobidan davlat deb nomlangan o'sha hikoyani o'qidik. Qaram. Nechta farzandi bor ekan otani? Ikki o'g'li bor ekan. Ikki o'g'li bor ekan. Aqlli javob topish bobida qaysi birlari oila a'zolaridan esli hushli ekan? Kelini. Katta kelinmi? Kichik. Aniqroq aytish bo'lgan. Xo'p. Jami bularning soni oilada nechta bo'lgan? 4. Rasmlarni ko'rsatib borsang ham aniq bo'ladi. Qani? Nechta ekan bular? Mana. Ana. Nechta ekan? Mana. Bo'ldi. Demak, diqqat bilan savol berayotganimiz sababi diqqat bilan o'qish kerak. Sinchkovlik bilan o'qish kerak. Toki e'tiborsiz o'qilgan narsa yoddan chiqib ketadi va uni qizig'i ham bo'lmaydi. Endi bu hikoyadan kelib chiqadigan qissadan hissa, xulosa nimadan iborat? Qani gapirchi. Bunda oila tinch bo'lsa, hamma u xonadonda yashagisi keladi, mehmonga borgisi keladi. Davlat ketmoqchi ekan, men boshqa xonadonlarga ham boray, boshqa oilalarni ham to'kin sochini qilay, badavlat qilay, shuning uchun menga ruxsat bering degan paytda u ketmoqchi bo'ldi. Keyin uydagilar darrov, ayniqsa ota ro'zg'or boshi, oilaning kattasi xavfsirab qoldi. Biz qashshoq bo'lib qolamiz u ketsa. Nima qilishimiz kerak deb qoldi. Shu paytda nima bo'ldi? Demak, kelini unga aytdi. Maslahat berdi va bitta gapni e'tiborga olish kerak. Bir kun janjal bo'lgan joyda 40 kun barakat uchadi. 40 kun baraka yo'qoladi. Shuning uchun davlat oxirida aytdiki, qarasa bular ahillik bilan inoqlik bilan bunga ruxsat beryapti. Davlat qayerda bo'ladi? Ahil, totuv, inoq oilada bo'ladi. Shuning uchun endi men ketmayman. Men shu yerda qolaman. Abadul abad degan gapni aytayapti. Mana. Demak, ana shunga biz e'tibor qilishimiz kerak. Mana bu qissadan kelib chiqadigan hissa nimadan iborat ekanligini ko'rdik. Mana biz yana manzilimizga ham yetib keldik. Hozir bu yerda bu yerga qo'ya olmaymiz. Mana bu joyga qo'yamiz mana. Xo'p, endi demak, ikki og'iz savolga javobni orqada o'tirgan mana bu kichkintoy Marjona aytmoqchi. Marjona, kim aqlli bo'lishi mumkin? Aqlli bola deb kimni hisoblaysan? Gapirchi. Aqlli bo'lishi nima bo'ladi? Yaxshi bo'lish kerak. Xo'p. Yana? Yomon bo'lmas kerak. Odobli bo'lish kerak. Barakalla. Kattalarning gapiga quloq solish kerak. Quloq solib amal qilish kerak. Mana sen bog'chada bog'cha opang aytadigan fikrlardan birini aytgin. Kim agar o'qimasa nima bo'ladi? Ko'chada supurishi bo'lishlaydi. Mana. Demak, u ham kasb, u ham yaxshi ish, lekin inson ko'chada baxlashga tiyaveradi. Ha, ana baxlashga tiyaradi, ko'rdingmi? Mana, barakalla. Shuning uchun endi nima qilish kerak shuning uchun? Yaxshi o'qish kerak. Ko'proq kitob o'qish kerak. Sen o'zing o'qiyapsanmi hozir? Bog'cha tugadimi? Harflarni bilasanmi? Qani endi hikoyadan kelib chiqadigan mazmun haqida o'zing gapirgin. Davlat inoq uyda yashagisi keladi. Ularga molu davlat bergisi keladi. Har bir odamning uyda yashovchi odam yaxshi bo'lsa, hamma narsasini bergisi keladi.
ko'chalarga aylantirgisi keladi. Rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Biz qisqa londa bir rivoyat asosida qanday o'qishi, qanday so'zlashi, qanday tushunishini bilmoqni istadik va maqsadimiz ro'yobga chiqdi. Siz ham oilangizda, farzandlaringiz, nevaralaringizni xuddi shunday yo'sinda o'qishga, fikrlashga undang. Chunki fikrlagan insongina bo'ladi. Bizga to'tiqushlar kerak emas. To'tiqush yoddan aytaveradi, lekin anglamaydi. Shuning uchun anglab bilib mohiyatini yetkaza olish esa bolalar tarbiyasiga e'tibor bo'ladi. Shuning uchun maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bitta bo'lgani ham aynan shu. Maktabgacha ta'limda qanday qilib tamal tosh qo'yilgan bo'lsa, uni kelajagi ham shunday bo'ladi. Bolalarga yoshlikdan o'qigan, ko'rgan, bilgan narsani aytib berish, nutqini ravon qilish ustida ishlang. Garchi ota-onaning o'zida nutq bo'lmasa ham, shu xohish bo'lsa bas. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xayr.